Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda dollar borlarga tezkor xabar tarqaldi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 20 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank 10 yanvardan boshlab xorijiy valyutaning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 15.26 so'mga pastlab 11.284 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 6.24 so'mga ko'tarilib, 162 so'mi 10 tiyin bo'ldi.